Yaxshimisilar to'rdoshlar. Biz bugungi darsimizda Mavo Kolaninki material tangshash, chiroq hosillash qatorliqlarni o'rganamiz. Biz oldingi soatlik darsligimizda buningki modelini yasashni o'rgangan. Hozir shu hosillash qismini o'rganamiz. Men avval ishlatgan materiallarning hammani o'chirib o'tay. Buni o'chirib o'tay. Buni esli qaytarib o'taylik. Men endi Mavo HDR Studio Rig. Buningdan birini qo'ydim. Endi buningki rangini tangshay. Mavo astidagi taglikning rangi. Mana o'zinglar xohlagan bir rangda tangshib olsanglar bo'ldi. Men mushohada qilay. Bo'ldi. Mana endi material tangshashni boshlaymiz. Men avval yangidan bir material quray. Undan bu materialni bu koloninki o'ziga beray. Mavlanim yutib men hozir metal material tangshayman. Buningda yansini elitimiz fanshi. Buningda shu fanshi lamqas bo'ldi. Endi matyanjan bosgandan keyin JGX yoki Mavo jantonga fanshi janton. Buningdan Mavo'ningga kirib Davti buni bosgandan keyin mana Mavo temirninki. Endi Mavo suv savdi. Mavo yerni 8 qilib tangshab men buni beray. Mana endi Mavo yerga o'zininki koloninki shu qizil rasmni chaplaymiz. Uninki rasmi men Mavo tordem shunday holatdagi rasmlarni tepib yoki Photoshopda o'zinglar yoqtiradigan holatda yasab olsanglar bo'ldi. Men hozircha shuni ishlatay. Mavo birinchi rang tugdi. Endi ikkinchi materialga yansi buningga boyatanqi rasmni kirib yoki Mavo rasmni tatib kirsam bo'ldi. Yo'q deganni besib fanshi buningdan fanshi janton. Ondan Willy
Mao Singyansı. Mao'ningdan Mao'ni basamiz. Final. Buni ozroq tanishaylik. Mahsul savdoni 3. Biz endi buni materialni buni qanday birimiz deganda hozir bersak, masalan, mana bu hammaga berilib ketdi. Biz Mao Shanshidan Guangyang Josi buni yutgandan keyin Mao siliqlash oltinchi deb ko'p taraflik altida biz shu rasm chaplaydigan o'rinni tanlaymiz. Men buni tanlay. Shu rasm chaplaydigan rayonni ayrim tanlaymiz. Bo'ldi. Buni tanlab bo'lgandan keyin Shiji Mao Xuanzidan Shiji Xuanji. Bunu bassak bu yak bir 3 birdek chiqdi. Ondan bu kolaning materialini, ya'ni buningga tashlab bunda hammaga berilib ketgandan keyin buningki Xuanji bu yerga Mao 3 birdekni klip bayatınqı biz tanlagan rayni bo'ldi. Endi shu rayonga kirdi degan gap. Endi buni tanishaymiz. Bu materialni bir chekkandan keyin Mao yerdan mana ikkinchisi Jujuang. Buning tanishigandan keyin Mao'ni eləyitimiz. Mao Pengfu buni eləyitimiz. Ondan Mao materialni chekkandan keyin Mao'ning knopkasini chekib Mao maskildigan obketi Shixi Dushangni bir chekib shuning bilan o'lchamlik chaplandi degan gap. Mana Mao yerdan bunda ko'rib baqsaq bo'ldi. To'g'ri bo'ldimi? Bo'ldi. Endi ochdi. Mao'ya tanlanmabdi. Buni qayta tanlaylik. Mao tanlanmagan yanimi hozir tanladim. Endi qaytadan Xuanzi, Shiji, Shanji. Buni basgandan keyin endi Mao materialning ichiga Mao hozir yangidan tanlagandan kirma. Endi Mao'ni yuvatdim. Bo'ldi. Endi ko'rib baqaylik. Mana endi HDR Rex Stadion basgandan keyin biz buningki Mao HDR rasmni almashtiramiz. Men Mao'ni bir mana Mao'ni sinab baqay. Buni ozroq aylantiray. Endi ko'rib baqaylik.
Endi bo'ldi. Endi ma'buni tengshayli yoki bo'lmasa buni yuvitib bundan bir nusxa ko'paytib buni 90 gradus aylantirib sal oldiroq ilib chiqay. Endi ko'rib boqayli. Mana eg'iz qapti. Mana biz buni 120 qilib ozroq yorug'likni yuqoriltaylik. Mana buni davomli aylantiraylik. Mana her bir aylantirsanglar har xil unum chiqadi bundan. Endi mana ostiga buning aksichison buni qanday tengshaymiz deganda mana HDR stadiyorini bosgandan keyin mana yer kirib mana refleksiyani buni 20 buni 10 qilib tengshay. Mana reflection bular va bu bo'lsa mana mo'xo degan gap, ya'ni g'olashtirish. Aksni g'olashtirish. Bo'ldi. Buni davomli aylantiraylik. Endi bo'ldi. Endi biz pingmendan birini qurib, biz endi foganga, ya'ni parqiratadigan mana nurni chiqaramiz. Men mana kamera oltidan chiqib buni mana bu qurunga qo'yay. Mana bu yerga parqiraqliq tushadi mana buningga andin fogon material tengshab buni pingmeng berib endi ko'rib boqaylik. Mana bu yerdagi mana. Endi buni shkilisini tanlab yana ko'paytib endi mana bu yerga buni bir guruh qilib o'tay. Andin buningga hechingdan birini berib ko'rinmaydigan alet to'g'rilab mana endi mana bu HDR stadiyorini bosgandan keyin render setting bilan kirib buni yuqori qilib tengshaymiz. Endi ko'rib boqaylik.
Biz mani yuqori qilib tengishib o'tgandan keyin buningki hosillash sur'atimi sal oshdi bo'ldi. Lekin unumi nihoyat yaxshi chiqdi. Biz davomli buni aylantiraylik. Tez maskanmabdi bu. Biz ma üstünü ko'rib boqaylik. Biz ma üstününki ma metalni qayta tengshaylik. Buni JJX qilib tengshab qog'oyga turaversin, ham ko'rib boqaylik. Endi ma yerini ko'rib boqaylik. Endi ko'rib boqaylik. Endi chiroyli chiqdi ama. Biz endi ma yerini ko'rib boqaylik. Ma ikkisini bir tengshib o'tay. Buni sal cho'ngroq qilib o'taylik. Ma ikkisini sal ostroq tushirib qo'yay. Endi ko'rib boqaylik. Mana bayotinga o'xshamaydi hozir. Buni yana azroq aylantiraylik. Mana bosgandan keyin bizningki mana HDR rasm ko'rindi. Qayt personaylik. Men ma ustunlam ko'ray. Shu ko'rdigan rayonni o'zinglar tanlasanglar bo'ldi. Qayerni ko'rmoqchi bo'lsanglar, shu doirani tanlasaqlar bo'ldi.
Men mağını sal yuqarı qılay. Mağını sal töven qılay. Endi görüp bakaylı. Biz bu başqını sınap bakaylı. Mağını sınap bakay, qanday görünüyor. Bu her bir HDR resimninki önüme oxşamaydigan görünüdü. Çünki hemmesi oxşamağanlık üçün bu resimlerninki önüme oxşamaydigan görünüdü. Bunu maylandırıp bakaylı. Endi bunu itip görüp bakay. Umumiy yüzlük bir görüp bakaylı, qanday çıktı. Az kaldı bu mu? Men bana bir tane şey. Bunu mu GGX yütkep görüp bakaylı. Görüp bakay. Buldu. Endi biz endi biz ma qutuningki ma sirtiga sonunki önümen chiqarmaymiz. Buni qanday chiqaramiz deganda men yangidan mavo bavushidan birini qatib buni bir tanishib olay.
Bunu tayyorlik bulgan obyektga aylandırıp ma nokta altıda ma o şuabiye bunumdaq bir aletde tanşay buldu. Endi bunu bir nus köpeytip, yana bir nus köpeytey. Endi bunu sal kichikroq bunu aylandırıp buldu. O yundun tuşan kirip kiloni bu üçün tanlap kilonun açık taşlaymiz. Ma o kilonunki ma altını düşen yani obyekt altı yütkep bizninki ma qutini ma onunki obyektga taşlaymiz. Mana hazır köpeydi. Bunu her xil tanşaymiz mayadın. Maskildiğen bir adetke tanışsak buldu. Bombamıdı. Mavni köpeytey. Andım mav üçün tanlap turup sal çoğaytaylı bunu. Andım mav sağdan yan köpeyteyli. Endi kamera altı qaytib körpaqaylı bunu. Bunun qemde material tanşay. Yansın elitip tav mene bunu müşahetdə tanışsak buldu. Endi hemen bir körpaqay. Bununki asıllaş sürtü. Texim astıqıl tuğdu. Biz bunu toxtup astırıbını körpaqaylı. Buldu. Endi mavi eşter stadiyo bunu bir güzellik qilib tanışıp qaytdım bir körey. Endi ma astırıbını bir körüp etkenden keyin ama astırıpda gıvalaştırış önümleri bolgandyken texima astaya asıllaştırdı. Materialni qancha yaxshi tanışsanglar, shuncha aslaydı asıllaştırdı.
Bo'ldi. Mushu razmerda bir nusxa chiqaray. Mushu ostitirib, ikkisini asıllaydigan kelganda texmi asıllaydi bu. Buningda avvaliq mo'x o'yinimlari var, ya'ni g'uvalashtirish shu bo'lganlik uchun sal asıllaydi.
Mana 4 minut 40 sekundda asıllap chiqarib oldi. Bugungi darslik mush yerda oyoqlashdi. Yoqtirib ko'rishinglarni umid qilaman. Xayr xo'sh.